Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yaş bildiğin var mı? Ha rahmet. Oziz yaşı oturmuş mu? Zirkimi yapsız mı? Rahmet, oturun mu? Bugün vahli kayıtacağım mı? Ha, üyde bazı bari hücretlerim kop gitken eken. Şunu op gitken geliyordum. Men yana işke kayıtıp geçişim geri. Mayli dede, yaşı oturayım. Tohta balam. Bir pas şaşmayı tur. Sende gapim var. Nima gap? Ota bola bir ochiqchasiga gaplashib olaylik. Yana uylanish haqida topdimmi? Ha. Uylanish haqida. Dada, qachon qarasa oyim ham, siz ham shu haqida gapirganingizlar gapirgani? Gapiramizdi bolam. Axir sen tengilar allaqachon ikkitadan, uchtadan bolali bo'lishdi. Sen qachon uylanmoqchisan? Dada, meni hali qiladigan muhim ishlarim bor. Mo'ljalimdagi ishlarni qo'lishim kerak, dada. Ha, uylanib oilaga o'ralashib qolmoqchi emasmi? Ish bo'laveradi, bolam. Kim uylanib oilaga o'ralashib qolgan ekan? Men ham o'ralashib qolmaganman. Ish o'zini yo'lda ketaveradi sekin. Ko'cha kuyda kimni ko'rsam, to'y qachon deb so'raydi. Boshimni ko'tarolmay qoldim-ku, bolam. Ey bola, hech bo'lmasa onangni o'ylagin. Bechora bitti o'zi uyishi hamma ishlarini qiladi. Axir kelinni tushursak onangga ham yordam bo'lardi-ku, bolam. Dada, kelin kerak bo'lsa, ana ukamni uylantiringlar. Ko'p gapirma. Hech zamonda akadan oldin uka uylanar ekanmi? Gap tamam. Sen uylanasan. Xo'p, dada. Xo'p demasam qutulmayman shekilli. Ha. Qutulmaysan. Hop dedim ku. Endi ketsam bo'ladimi? Ko'yninda birontasi bo'lsa ayt. Kim ketur? Ko'nglimda hech kim yo'q. Men oyimga ishonaman. Ana endi bir duo qiling, men ishga boray. Amin. Bizning xonadonimiz ham to'ylar bo'lsin. Yaxshi kelinlar kelsin. Yaxshi nabiralarni buvalar bo'lib yurish bizga ham nasib qilsin. İşlerine yaş var bir gün. Allah'u akbar. Gittim. Ha, bana bir başka yap. Assalomu alaykum amma. E, va alaykum assalom. Yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshi? Hali uydagilar tinchmi? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisizmi? Ha, mana yuribman men ham. Nimaga bitta o'zingiz o'tiribsiz? A, oyim qanilar? Oying kiyimini almashtirgani kirib ketdi. Nima? Biror joyga bormoqchimisizlar deyman, a? Ha-da. Sovchilikka boramiz. Shunaqa deng. Abu akajonim bo'ydoqli bilan xayrlashar ekanlar-da. Faqat akang emas. Agar ishimiz yurishib qolsa, akangga qo'shilib sen ham bo'ydoqli bilan xayrlashasan. Tushunmadim. Bu nima deganingizmi? Ana masalani tushunmaysan. A to'yni qo'shaloq qilamiz. Mening bir tanishimning ikkita opa singil yaxshi qizlari bor. Bugun shaqa sovchilikka bormoqchimiz. Agar rozi bo'lishsa, akang ikkalangni ham to'yinglarni boshlaymiz-da. Iya. A bu yog'i qizi bo'ldi-ku. A to'yim kuni aytardinglar bugun seni to'ying deb. Ey, ko'p gapirma. Oying ko'nglinga yoqqan birontasi bormi desa yo'q debsan-ku. To'g'ri, shunaqa deganman, ammo lekin bunaqasini kutmagandim. Agar to'y bo'lsa, a men keyin akamni boja deymanmi yo aka deymanmi? A shunisi qiziq-da, ammo. Endi bu yog'ini kelishib olasizlar. Oldin biz bir borib ko'raylik-chi. Mayli. Men unda kiyimlarimni almashtirib chiqayapman. Sen kulağında yokmaya kalsın ilahim. Haz gelin. Baktı baktı baraka. Assalamu alaikum opa. Va alaikum assalam. Nima harakat? Uyda kimdir bormi deyman? Sovchilar kelishgan opa, sovchilar. Kimga kelishibdi? Voy,
Har qalay, menga bo'lmasa kerak. Sizga kelishgandi. Uf, yana choy olib kirish kerakmi? Qani qizlar, tez kiyimlarni almashtiringlar. Nimaga oyi? Ikkalangni ham boshinga baxt qushi qo'ndi. Tushunmadim. Nimasini tushunmaysan? Ikkalangga birdaniga ko'kadan sovchi keldi. He, yo'q. Manigina bilan o'sin bo'lmayman. Gapni ko'paytirma. Kim sani fikrini so'rayapti? Tez bo'llaring. Xo'sh, nima gap? Kuyov bo'lmishlar yoqdimi? Menga ku ma'qul, faqat alohida yashasak bo'larmidi? Voy opa, men ham siz bilan yashayman deb ko'zim uchib turgani-yu. Hoy, qizlar. Hali yosh bolasizlar-ya, tovba. Xo'sh, negina qizim? Senga yigit ma'qulmi? Bilmadim. Yaxshi yigitga o'xshaydi. Juda yaxshi. Unda men Qudalarga roziligimizni aytaman. Sizlar turib, kechki ovqatga harakatni boshlaylar. Nima ovqat qilamiz, oyi? Bugun chuchora qila qolinglar. Xo'p. Unda opam xamir qilsalar, men tugish o'rardim. Voy, nima men xamir qilar ekanman, o'zing qil. Obbo, bo'ldi qilinglar. Sizlarga nima bo'lgan o'zi? O'sha yerga ham borib, urishib, meni uyaltirib yurasizlarmi? Oyi, o'zlarini qarang. Nuqul kattaman deb ishda to'radi meni. Ko'p gapirma. Qani boringlar, kiyimlarni almashtirib, ovqat harakatini boshlaylar. Xo'p, bolalarjon. Xo'p. Ey Xudoyim, ish qilib qizlarimga insof ber. Borgan joylarda ahil bo'lib yashashsin, ilohim. Tinchlik xotirjamligini bersin. Ilohim, nimani niyat qilgan bo'lsang, hamma niyatlaring ijobat bo'lsin. Qizlaringga yaxshi joylardan ato qilsin bolam. Ilohim, Allohu akbar. Yaxshimisan qizim? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, ajon? Ukam, kelinim yaxshimi? Rahmat. Shukr bolam. Hammalari yaxshi, omon yurishibdi. O'zingni ishlaring yaxshimi? Qizlarim qalay? Nargizaxon, Neginaxon, yaxshi yurishibdimi bolam? Ha, yurishibdi oyijon. Ha, tinchlikmi qizim? Kech bo'lganda kelibsan. Hmm? Ha, tinchlik. Sizda maslahatli gap bor edi. Shuning uchun kech bo'lsa ham kelaverdim oyijon. Nima maslahatli gap ekan? Shu desangiz oyi, sovchilar kelishgandi. So'rab hech qo'yishmayapti deb. Ha, endi qizlari ish shu deb bolam. Yaxshi joy bo'lsa, tekin ber degan gaplar bor bolam. Unda mulohaza qilib, o'ylab ko'rib ish tutish kerakda. Nargizani ayni uzatadigan paytimizda ilohim baxtini bersin. To'g'ri aytasiz, oyijon. Lekin kelgan sovchilar ham Nargizani, ham Neginani baravar aka-ukalarga so'rashyapti. Shunaqa degan? Bu kelgan sovchilar o'zi qanaqa joydan ekan? Juda yaxshi joy deyshuvat toyjon. Aka-ukalarning ikkalovi ham o'qimishli ekan. Tayinli bir ishni boshini ushlashgan ekan. Shunga siz nima deysiz toyjon? Ha, endi taqdir bo'lsa bo'laveradi. Avvalo yaxshilab surishtirish kerak bo'lam. Qizlaring o'zlari nima deyshyapti? Uchrashuvga chiqib kelishdi.
ularga ma'qul kelgan shekilli, o'zingiz bilasiz, dishdan nariga o'tishmayapti oyijon. Faqat shu Nargiza sinim bilan o'lsin bo'lamanmi deb ko'nglimni xira qilyapti oyijon. A nima qildi sinisi bilan o'lsin bo'lsa? Qaytanga yaxshi-ku. A bir-birini qo'llab, bir-biriga yordam berib yuradi-da. Ha men ham shuni aytaman-da. Sen ko'p ham o'ylama. Men ukangga aytaman. Kuyov bo'lmishlari ishxonasiga borib, yaxshilab surishtirib kelishadi, xo'pmi? Ha, endi yaxshi deysa, rozilik beramiz. Ha, endi agar biror nima deydigan bo'lsa, unga qarab javob beramiz-da, bola. Xo'p, oyi. Endi men bora qolay. Ha, to'xta, o'tirmaysan, men kelining ovqat-poqat choy-poy olib kels, keyin borarsan. Yo'q, oyi. Uyimga yetib olay, kech bo'lib qoldi. Qani, ilohim. İlahiyim sağlık, selametliğiyle versin. Umurun ziyade olsun. Koşa karım niyetiyle yetip yürüyler. Rahmet. Opa, shuna qilib telefon o'ynab o'tiraverasizmi? A bunda menga qarashorsiz bo'larmidi? Voy, singiljon, o'zing top-toza qilib supurasan. Nima qilasan, men ovora qilib? Opa, hech bo'lmasa choy tayyorlab turing. Hozir oyjon chiqsa, har ikkalamiz ham gap eshitamiz. Turing o'rningizdan, o'tirishingizni qarang. Choyga hali bog'lik-ku. Bog'li emas, opa. Soat 7 bo'ldi. Turing, hozir adajon ham chiqib qoladilar. Bo'pti, bo'pti. Mana turdim. Kiye onası? Geldim. Xudoga shukr. Kelinlaringiz qarang. Biram chaqqon, biram chaqqon. Biri hovli supuryapti. Ikkinchisi nonushta tayyorlagani kirib ketyapti. Odam ko'rib ko'zi quvonadi-da. Ha, endi o'zing qo'sh kelin churaman deb rosa niyat qilgan eding. Mana niyatingga ham yetding. Xudoga shukr. Ha, dadas. Niyatimga ham yetdim. Dadasi. To'yimiz juda chiroyli o'tdi, a. Ha, ham chiroyli, ham kam chiqim bo'ldi. Qarang, dadasi. Hammani o'g'illarimizga havasi keldi. Qo'sh kelin tushirdingiz deb. Endi ikki kelinni qo'lidan choy ichib, yetti qavat ko'rpachani ustida maza qilib, dam olib, choy ichib o'tirar ekansiz-da deb rosa ichi kuydi. Endi sani qo'shnilaringga gap bo'lsa bo'ldi-da. Ha, endi ayollar shunisi bilandi, dadasi. Qo'ying ayollar. Yuring, kelinlar nonushtani tayyorlab qo'yishgandir. Yuring, nonushtaga chiqamiz. Ha, bo'pti. Yura qol. Hali ishga ham borishimiz kerak. Yuring. Ha, nonushta tayyormasu? Hozir dadas, siz o'tirib turing, men hozir kelinlardan bir xabar olaychi. Hozir. Opa, hovlan supurib bo'ldingmi yigina? Tez qo'ymo pishirgin. Opa, oshxonaga kirib ketganingizga yarim soat bo'ldi. Hali ham quymoq pishirib bo'lmadingizmi? Ko'p gapirmasdan aytganimni qil, aql o'rgatma. A, yo'g'e. Kerak bo'lsa o'zingiz qiling. Hovli supurib charchadim. Bormaylik kelin poshada.
Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Hammanglar, kelib boshladim. Salomat bo'ling oyijon. Nima harakat qilyapsizlar? Haligi quymoq pishirmoqchi edim. Singlim kelib, men o'zim pishiraman deb men bilan talashyapti. Opa singil juda ham ahli ekansizlar. Sizlarni tarbiya bergan ota-onalarga ming rahmat. Voy, rahmat oyijon. Ana endi nonushtani tezroq tayyorlaylik. Ada joniyla ishdan kech qolib o'tirishmasin-da, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Bo'linglar. Komalika, turdingizmi? Ha, turdim. Siz oyijon nonushtaga chaqiryaptilar. Xo'p, hozir chiqaman. Keyin sizda gapim bor edi. Yana nima gap? O'zi kechasi bilan boshimni og'ritib chiqding gapiraverib. Komalika, qachon u kelsa alohida o'ylay qilasizlar? Obbo, yana shu gap. Nima, ularni senga og'irligi tushyaptimi? Hamma narsani vaqt soati bor. Qachon? Qachon keladi o'sha vaqt soat? Nargiza, ukamning xotini seni sening-ku. Namuncha qahring qattiq bo'lmasa, shu kunda ularni qayerga chiqarib yuboramiz? Biz o'zi uyda ham sening bilan chiqisha olmasdik. Onamga ham aytganman, o'sin bo'lmayman deb. Majburlab qo'ymadilar. Nima? Menga turmushga chiqqaningdan afsusdamisan? Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Bo'pti. Bor meni boshimni qotirmagan. Undan ko'ra nonushtaga menga tuxum qaynatgan. Quymoq qotgan. Bo'lmasam quymog'ingni qil, bor. Xo'p. Nigina, choy damlab kel. Xo'p. Dada, bizga duo qiling, akam bilan ishga boraylik. Ilohim. Ishlarni rivojini bersin. Ilohim. Eson aman borib kelishni nasib qilsin, Alloh. Yo'llaringiz oydin bo'lsin, Ilohim. Mayli. Kuzatib qo'ying, mana. Dadasi, ishga ketishdan oldin uyga go'sh bilan non olib kelib, tashab ketsangiz yaxshi bo'lardi. Onasi, men shoshayotdim. Maktabda majlis bor. Men pul tashab ketsam, kelinlardan bittasi olib kelib qo'yar. Ha, mayli, mayli. Mayliz, ol. Choyingiz ichib bo'lmasa, yaxshilab ichib oling. Jamol aka, ishga yaxshi borib keling. Rahmat, yaxshi o'tiringlar. Onamga yaxshi qarang, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xavotir olmang. Agar sen onamga yaxshi qarasang, men seni hamma aytganingni qilaman. Yo'g'i? Hammasinimi? Ha, hammasini. Jamol aka, uy ham olamizmi? Uy? Uy nimaga? Ha, mana uyimiz bor-ku. Ha, bu akiz uy bo'lsa, biz boshqa uy olmaymizmi? Hozircha sen bularni o'ylama. Mana shu uy hammamizga yetadi. To'g'ri. Endi ko'payishsak, baribir torlik qilib qoladi de Jamol aka. Ko'payishsa bir gap bo'lar. Lekin bu uy ham bizning uyimiz. Shuni unutma, tushundingmi? Aha, tushundim. Kechki ovqatga nima qiling? Ota-onam nimani yegilari kelsa o'shani qilinglar. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, men ketdim. Tayyormisan? Ha, kel. Unda ketdim. Ketdik. Harmayla, harmayla kelib qo'shdi. Harmayla. Salomat bo'ling, ajo. Yaxshi. Bittaylar
dükkanga çıkıp keseyle degandim. Go'sh bilan non olib kelish kerak. Mana pul. Men chiqib kelaman, hojam. Mayli. Baraka topinglar. Opa, ko'cha desa uchasiz-a? Nima, alam qildimi? Yana 2 soat yo'l bo'lib ketmang. Bu yer sizga qizlik uyingiz emas. Hadim menga aql o'rgatma, kichkina bo'lib. Yo'g'i, kichkina bo'lsam, bor yo'g'i 1 yoshgina kichkinaman xolos. Bo'pti, men do'konga ketdim. Idish tovolarni joylab qo'yib, keyin derazalarni ham artib olarsan. Yoqmay qolsin. Turing opa. Opa dedim. Yana senmi? Borishingni qil. Opa turing. Ovqatni bir o'zim qilamanmi? Nima? Bir o'zing ovqat qila olmaysanmi? Oyim senga hamma ovqatni o'rgatganlar. Oyim sizga ham o'rgatganlar. Turing o'rningizdan, qarashib yoring. Bor, o'zi uyqum kelib turibdi. Hozir chiqib Oyjonga siz yetib beraman. Yomon ikkizlamachsan de, o'zingni bechara qilib ko'rsatish yaxshi ko'rasan. Xo'p, xo'p. Ko'p gapirmay, turing ovqat qilaylik. Bor dedim. Uf, bo'pti, hozir 10 daqiqada chiqaman. Qarang, lekin chiqmasangiz. Sizni kutaman. Bo'ling. Keling, onasi. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Kelinlar kechki ovqatni boshladimi? Ha. Bir-birlariga sansalar qilib ovqat boshlashyapti. Tushunmadim. Opa singil emasmi bular? Sen qil, men qil deb talashib yotishibdi. Shunaqa degan? Seni oldinda shunaqa qilishyaptimi? Yo'q. Men tasodifan eshitib qoldim. Ha, tushunarli. Bunaqa paytda sen ona bo'lib, ham qaynona bo'lib, ularni oldinga olib, tarbiyaga chaqirib qo'yishim kerak. Ha, shunaqa qilmasam bo'lmaydi shekilli. Mayli, sen o'ylama. Opa singilda o'zi shunaqa bo'ladi. Urushib, talashib, keyin ishlarini bilib-bilib ketishadi. Ilohim aql bo'lsin. Ular aql bo'lsa biz dinchimizda dadasi. To'g'ri aytasan onasi. Men borib xabar olay. Bularni o'rtasiga tushmasam kechki ovqat ham cho'zilib ketadi. Mayli, borib. Kelgan yili juda ham yaxshi bo'pti-da. Sizlarni rosa sog'inib o'tirdim. Biz ham sizi sog'indik, oyjon. Xo'sh, o'rganib qoldinglarmi? Bu yoqda kuyovlarim, qudalarim yaxshi yurishibdimi? Ha, hammaligi yaxshi. Sizga salom aytvorishdi. Ha, salomat bo'lishsin. Xo'sh, o'zingizlarchi, uy ishlarini vaqtida bajara olasizmi? Men-ku vaqtida bajaraman. Lekin mana qizingiz xonasiga kirib ketgani kirib ketgan. Nima? Hali qarasa telefon o'ynaydi. Hali qarasa uxlab yotadi, ajon. Sening rost aytyaptimi qizim?
Jonchalik emas, oyi. Ba'zan sal charchab qolaman. Yo'q, ba'zan emas. Har doim shunaqa qilasiz. Hoy, qizlarim. Sizlar hali ham quyilmadinglarmi? Bunaqada qudralarimni oldida meni sharmanda qo'yasizlar-ku. Ey xudoim, sizlar opa singilmisizlar yo dushmanmisizlar? Ha? Bo'ldi qil. Bu yerga mehmonga kelganmisan, yo g'ibat qilishga keldingmi? Bo'ldi qilinglar. Hozir ovqatim pishadi. Yeb ikkaloving ham uyinga jo'nalaring. Voy, oyi, o'zi hozir keldik-ku. Qachonki axir bo'lsalaring, o'shanda kelasizlar. Ana, sana da bo'ldi. Yo'q, javoz oppoqsiz-da, a? Şurdayken sen oğlum. Hadi de gelin. Yaş oturup sen mi? Ha Rahman. Ha dede. Mende gel biz bağlı mıydı? Ha. Sen bilen bir gel peşi olaydı genene. Hop dede. Kulağım sızdı. Tinçliyim ozu. Ha. Tinçli. Şu... Nima desam ekan? Bemalol gapiravering. Nima gap o'zi? Shu kelinlarni aytaman deb olam. Nima? Biron bir gap bo'ldimi dedi? Yo'q. Hech gap bo'lgan yo'q. Lekin shu ketishda biron gap chiqmasa bo'ldi-da. O'zi Nima yo'naqa deyapsiz? Ochiqroq gapiring dedi. Bu kelinlarim hali ham o'zlarini biz opa singilmiz, kelin emasmiz deb o'ylashadi shikilida. Doim ishlar sansolar. Seni xotining ish buyurgani buyurgan. Sinisi bo'lsa opasi bilan gap talashadi. Ikki o'rtada onang nima qilishini bilmay qoldi-yu bolam. Ularning o'rtasiga tushib sarson bo'lyapti. Ha, to'g'ri aytasiz dada. Men o'zim ham buni sezib yuribman. Gapirsam, men opaman. Singil bo'lgandan keyin u qilish kerak deydi. Kelinim o'zi yomon emas. Shu sinisiga hozirroq shu bemehrlik qilyapti-da. Hamma ishlar shu kichkina kelinga qolib ketyapti. Shunga biroz bir tartibga chaqirib qo'y. Demoqchi edim-da, bolam. Xo'p, dada. Mana buni rosa ogohlantirdim. Lekin xo'p deydi-yu, o'z bilganidan qolmayapti. Endi u bilan boshqacha gaplashib qo'yaman shekilli. Faqat, bolam. Qattiq gapirib, dilini og'ritib qo'ymagin. Men shunchaki beparvo o'tiraversak, bu mayda-chuyda gaplar kattalashib ketmasin deyapman-da, bolam. Xo'p, dada. Xo'p. Men ukang bilan ham gaplashib, unga ham tushuntirib qo'yaman. Xo'p. Mayli. Men endi boray. O'zi shu ukam bilan bekor boja bo'ldimmi deyman-de. Xotinga ham hayronman. Va o'zini singlisi bo'lsa Bunca bir mehir bulmasa? Xullas, şuna gəplər hocam. Oğlan, meniyəm başım qatıb qaldı. Nima qilishgan başım qatıb qaldı hocam. Ha bu Nargizə Neginani umuman olsun o'rnida qabul qilmayapti oyijon. Hamma ishlarni Neginaga tashlab qo'yibgan ekan. O'zi shu katta Nargiza sal erkaroq edi. Uzatilmasdan oldin ham men opaman, hamma ishlarni mana u sinim qilsin deb turardi-yu. Ha kelin bo'lib ham o'zgarmabdi-da, a? Ha oyijon. Menga alam qilyapgani bular bir-biriga shunchaki ovsin emas.
Opa singil bo'la turib, shuncha gap so'zlar chiqyapti. Men bir-birlarini qo'llab yurishar deb aka-ukaga uzatgandim. Mayli qizim. Sen ko'pam siqilaverma. Lekin kelganlarida albatta tartibga chaqirib turgin. Hali qizlaring yoshda. Jigarchilikni qadriga yetishmaydi. Vaqt o'tishi bilan jigarchilik ustunlik qilib, bir-birlariga mehr muhabbatlari oshadi, bolam. Ilohim aytganingiz kelsin. Mana ko'rasan, bolam. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Nargizaxon? Nargizaxon? Voy. Kechirasiz ojon. Kalla pishgan bo'lsa, ovqat qiling, qizim, chiqib. Siniz hovlilarni supuryapti. Haligi uzr Masam bo'lmayapti. Chunki boshim og'rib uxlab qopman. Nega masangiz bo'lmaydi? Bilmadim. Nimagadir boshim qattiq og'riyapti, ojon. Mayli. Bo'lmasa siz kirib, damingizni ola qoling. Ovqatda nega nahon qilar? Rahmat, ojon. Mayli. Sog'ayib keting. Nega nahor? Labiyajon, opangizni ozgina mazasi yo'q ekan. Shunga hovlilarni supurib bo'lgandan keyin kechki ovqatni o'zingiz qilarsiz. Xo'pmi qizim? Xo'p bo'ladi ajon. Yolg'onchi. Endi o'zini kasalga savobdi-da. Opa! Opa! Hormayın dostum. Ha? Tuzalib qoldingizmi? Shuni harakatidaman. Nima edi? Ovqat tayyor. Hech bo'lmasa, tushib ovqatlanarsiz. Oyjon chaqiryaptilar. Nima ovqat qilding o'zi? Bolta sho'rva. Namuncha jahl qilding. Sendan oziq ish nima so'rab bo'lmay qopti. Yo'g'e. Sizda agar ozgina vijdon bo'lganida chiqib menga yordam bergan bo'lardingiz, cho'zilib yotmasdan. Tushunmadim. Nimaga vijdon haqida gapiryapsanmi? Ha. Vijdonsiz odam ekansiz. Masalan, menga ko'rsatib qo'yaman vijdonni, tushundingmi? Nima tushundingmi? Hozir vijdoning yo'q ozgina. Yetish bo'lmadi, ha? Vijdon ishi. Hey, hey. Bu nima qilig'i? Voy, tovba qildim. Opa singillar shunaqa bo'lib urishadi. Uyatma. Sizga nima bo'ldi? Negina? Ay kelin. Sizga nima bo'ldi, kelin? Kelin. Oyjon, ishonmay yolg'ondan qotdi. Ko'p gapirmasdan borib suv olib keling, bo'ling tez-tez. Negina? Negina? Ko'zingni och qizim. Mm.
Zina, Zina, o'zingni keldingmi? Menga nima bo'ldi? Manimcha boshing aylandi, Zina. O'zingni yaxshi his qilsanmi? Yo'q, yo'q, turma, hali o'zing kelmagansan. Voy, nega nohon qizim? Odamni qo'rqitib yubordingiz-ku. Xavotirlanmanglar, ajoyib. Men yaxshiman. Mani kechir, Zina. Ertaga o'zim seni shifoxonaga olib chiqaman. Rahmat. Hammadan ham Nargizaxon qo'rqib ketdi. Hushingizga kelmaguncha boshingizdan ketmadi. Men qilsam, opa, jigarimda ajoyib. Sen charchagansan, Zina. Damini ol. Hamma ishlarni o'zim qilaman. Iloyo, baraka toping, kelin. Yaxshimisan, Zina? O'zingga kelib qoldingmi? Yaxshiman, xavotir olmang. Ertaga shifokorga ko'rinib kelaman. Shunaqa qilgin. Boshqa meni qo'rqitma. Singil jonim o'zimmi? Sizlar o'tirib turinglar, bo'lmasa. Men bir kasagina ovqat olib kelay. Nega nahonga quvvat bo'ladi-da? Xo'pmi? Mayl. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Oyjon. Adajon. Sizlarga xush xabarimiz bor. Voy, qanaqa xush xabar ekan? Niginaxon, yaxshimisiz? Yaxshi oyjon, xavotir olmang. A bu bosh aylanishlari bejizga emas ekan. Yo'q, buva bo'lamanmi? Ha, dada, buva bo'lasiz. Siz oyi buva bo'lasiz. Iloyo. Umringizdan baraka topinglar. Eson omon bag'ringizga bosib, iloyim baxtli bo'lib qo'shaqarib yuringlar. Ha, bizda ham yangilik bor. Xo'sh, sizlarda qanaqa yangilik ekan? Men yaqinda amaki bo'lar ekan. Ko'mulika, hazil qilurmin. Ha, bo'pti. Biz ham farzandli bo'lar ekanmiz. Voy, rostdan a? Voy, dadasi. Qarang. Bir akayiga ikkita quvoncha. Qandoq yaxshi-ya. Bugun bo'lmasa qo'shaloq bayram ekan-da. Ha, dada, qo'shaloq bayram. Ha, buni nishonlash kerak onasi. Nishonlaymiz-da, albatta, dadasi. Bugun men o'zim bir osh damlab beray sizlarga, a? Ey, xotin, osh qo'ysang-chi, bugun bir ko'chada ovqatlanaylik. Nima deysizlar? Bo'lmasa sizlar shu yerda turib turinglar. Dadasi, biz ham kiyinib chiqaylik bo'lmasa. Ha, qani yuring. Yuring. Nigina, ber o'zim supuraman. Yo'q, opa, o'zim supuraman. Bersan, vaqtli turgansan, damini ol, Zina. Opajon, siz ham damingizni oling. Qancha ko'p harakat bo'lsa, shuncha o'zim yaxshi, Zina, ber. Opa, bering. Ber, ber, ber. O'zim supuraman. Ha, dadasi? Onasi bu yoqqa ket. Ha, tinchlikmi? Kelinlar endi qani. Endi bir-birini ayab ishtalashyapti. Voy, Iso bergani rost bo'lsin. Xudoyimga shukr. Ey onasi. Aqllikda hikmat katta. To'g'ri aytasiz, dadasi. Kimlar armon qildilar? Kimlar alvon kiydilar? Kimda boru, kimlar zor? Buni hayot deydilar. Kimlar armon qildilar? Kimlar alvon kiydilar?
kimde boru kimler zor bunu hayat dediler kimler güldü suydiler kimler tüşke yuydiler aku kara renglere bunu hayat dediler kimler güldü suydiler kimler tüşke kara renglere bunu hayat deydiler aku kara renglere bunu hayat deydiler